Assalomu alaykum efirda poytaxt informatsion dasturi. Xabar berib borayotganimizdek, O'zbekiston Respublikasi prezidenti Shavkat Mirziyoyev Ozarbayjon Respublikasi prezidenti Ilhom Aliyevning taklifiga binoan Birlashgan Millatlar Tashkilotining Markaziy Osiyo iqtisodiyotlari uchun maxsus dasturining birinchi sammiti tadbirlarida ishtirok etdi. O'zbekiston Respublikasi prezidenti Shavkat Mirziyoyev bugun Baku shahriga amaliy tashrifi doirasida Ozarbayjon Respublikasi prezidenti Ilhom Aliyev bilan muzokara o'tkazdi. Unda O'zbekiston-Ozarbayjon do'stlik va strategik sheriklik munosabatlarini yanada mustahkamlash masalalari muhokama qilindi. Shu jumladan oliy darajada erishilgan kelishuvlar ijrosi ko'rib chiqildi. Davlat rahbarlari o'zaro manfaatli hamkorlikning yangi yo'nalishlari yuzasidan ham fikr almashdilar. Kimyo, energetika, zargarlik, mashinasozlik, qurilish va boshqa yo'nalishlarda istiqbolli loyihalarni ilgari surish masalalari muhokama qilindi. Shundan so'ng Birlashgan Millatlar Tashkilotining Markaziy Osiyo iqtisodiyotlari uchun maxsus dasturining birinchi sammiti o'tkazildi. Unda davlatimiz rahbari ishtirok etdi. Ozarbayjon prezidenti raisligida o'tgan sammit ishida, shuningdek, Qozog'iston, Qirg'iziston, Tojikiston yetakchilari, Turkmaniston vazirlar mahkamasi raisi o'rinbosari, Yevropa iqtisodiy komissiyasi hamda Birlashgan Millatlar Tashkilotining Osiyo va Tinch okeani bo'yicha iqtisodiy va ijtimoiy komissiyasi ijrochi kotiblari, Vengriya va Gruziya bosh vazirlari, Ko'rfaz Arab davlatlari hamkorlik kengashi bosh kotibi faxriy mehmonlar sifatida ishtirok etdilar. Davlatimiz rahbari nutq so'zlab, dastur doirasidagi hamkorlikning ustuvor yo'nalishlariga oid muhim taklif va tashabbuslarni bayon qildi. Tadbir kun tartibidan dastur doirasidagi ko'p tomonlama hamkorlikni yanada kengaytirish, mintaqaviy loyihalarni qo'llab-quvvatlash uchun maqsadli fond tashkil etish, transport yo'laklarini raqamlashtirish uchun yo'l xaritasini qabul qilish, ishbilarmonlik tashabbuslarini ilgari surish va boshqa masalalar o'rin olgan. Ta'kidlash joiz, SPEKA dasturi mintaqa mamlakatlarining iqtisodiy hamkorligini rivojlantirish hamda ularning jahon iqtisodiyotiga integratsiyalashuviga ko'maklashish maqsadida 1998-yil 26-mart kuni Toshkent deklaratsiyasiga muvofiq tashkil etilgan. Oliy Majlis Senatining 47-chi yalpi majlisi bo'lib o'tdi. Unda O'zbekiston Respublikasining ayrim qonun hujjatlariga saylov va referendum o'tkazish tartibini yanada takomillashtirishga qaratilgan qonun to'g'risidagi O'zbekiston Respublikasining konstitutsiyaviy qonuni, tuproqni muhofaza qilish va uning unumdorligini oshirish to'g'risidagi, davlat mulkini xususiylashtirish to'g'risidagi qonunlar muhokama qilindi. Majlis kun tartibiga ko'ra O'zbekiston Respublikasining ayrim qonun hujjatlariga saylov va referendum o'tkazish tartibini yanada takomillashtirishga qaratilgan o'zgartirish va qo'shimchalar kiritish to'g'risidagi O'zbekiston Respublikasi konstitutsiyaviy qonuni senatorlar tomonidan atroflicha ko'rib chiqildi. Ko'rib chiqilgan konstitutsiyaviy qonunga ko'ra, Qonunchilik palatasi saylovi endilikda majoritar va proporsional saylov tizimi asosida o'tkaziladi. Unda Qonunchilik palatasining 75 nafar deputati majoritar saylov tizimi asosida bir mandatli saylov okruglaridan, qolgan 75 nafari proporsional saylov tizimi asosida siyosiy partiyalarga berilgan ovozlar bo'yicha yagona saylov okrugidan saylanishi nazarda tutilgan. Bu albatta yangilik, lekin shu bilan birga siyosiy partiyalarga juda imkoniyat berildi. Ya'ni o'zining g'oyalarini shu proporsional, ya'ni shu partiya ro'yxatidan o'tkazish zarur bo'lgan nomzodlar o'tadi. Umumiy saylov okruglaridan tashqari yagona saylov okrug tuziladi. Bu o'sha proporsional partiya ro'yxatidan o'tadigan deputatlar hisob-kitob qiladigan. Ikkinchi muhim masalalar saylov komissiyasining vakolatlari aniqlashtirilyapti. Ayniqsa tuman shaharlarda o'tkaziladigan saylov komissiyalari, u saylov uchastkalari, yagona saylov okrugi funksiyalari belgilanyapti. Saylov komissiyasining raisini ham 5 yildan 2 martadan ortiq saylanish mumkin emasligi belgilanyapti. Bu ham o'ylaymizki to'g'ri masala. Yana bir yangiliklardan biri, buni hamma bilish kerak, shu kungacha bizlarda Markaziy saylov komissiyasi bu referendum, prezident saylovi va oliy majlisni saylovni tashkil qilatin edi. Bundan buyog'ida bunday qonunga o'zgarish kirdi. Endi Markaziy saylov komissiyasi O'zbekistonda barcha saylov tizimiga rahbarlik qiladi, ham shunga javob beradi. Yana bir yangiliklardan biri, bugun endi nomzodlarni bergan paytida partiyalar 30% nomzod xotin-qizlar bo'ladigan bo'lsa, endi buni biz 40%ga ko'tardik. Bu O'zbekistonda gender siyosatini yuqori darajada amalga oshirayotgan yana bir ko'rinishi bo'ladi.
Shuningdek, tuproqni muhofaza qilish va uning unumdorligini oshirish to'g'risidagi qonun muhokama qilindi. Unga ko'ra, qonunda tuproq unumdorligini oshirish va muhofaza qilish, tuproqlarning holatini yaxshilash, unumdorligini saqlash, shuningdek, mas'ul vazirlik va idoralarning vakolatlari, yerlarni rekultivatsiya qilish, tuproq holati va sifatiga ta'sir qiluvchi loyihalar, vositalar va texnologiyalarni davlat ekspertizasidan o'tkazish masalalari o'z aksini topmoqda. Shu bilan birga, jismoniy va yuridik shaxslar tomonidan tuproqqa yetkazilgan zararning o'rni qoplanishini talab qilish huquqi belgilanmoqda. Bundan tashqari majlisda O'zbekiston Respublikasining davlat mulkini xususiylashtirish to'g'risidagi qonun senatorlar diqqat markazida bo'ldi. Mazkur qonun sohadagi xalqaro tajribadan hamda yangi O'zbekiston ma'muriy islohotlari va yangi tahrirdagi O'zbekiston Respublikasining konstitutsiyasiga muvofiq ishlab chiqilgan bo'lib, unda xususiylashtirishning barcha bosqichlari to'g'ridan-to'g'ri amal qiluvchi qonun darajasida belgilanmoqda. Oliy Majlis Senatining 47-chi yalpi majlisi o'z ishini davom ettiradi. Shahnoza Samandarova, Ravshan Komilov, Sherzod Xo'ja Baxtiyorov, poytaxt. Xalq deputatlari Toshkent shahar kengashining 93-chi sessiyasi bo'lib o'tdi va unda bir qator masalalar ko'rib chiqildi. Hozir shu haqda. Xalq deputatlari Toshkent shahar kengashining 93 sessiyasida 7 masala bo'yicha mas'ullarning axborotlari tinglandi. Dastlab O'zbekiston Respublikasi prezidentining Toshkent shahridagi xalq qabulxonasining 2023-yil 3-chorakda sektorlar va hududdagi tashkilotlar rahbarlarining murojaatlar bilan ishlash holati yuzasidan kiritgan axborot tinglandi. Aytilishicha, joylarda o'tkazilgan sayyor qabullar natijasida aholi tomonidan murojaatlar soni birmuncha kamaygan. Biroq shu bilan birga murojaatlardan so'ng ayrim mahallalarda isitish tizimi bilan bog'liq muammolar borligi aniqlangan. Shuningdek, davlat rahbarining topshirig'iga asosan Toshkent shahrida kuz-qish mavsumiga bo'lgan bog'liq masalalarni o'rganish uchun mana bir oydan ortiq respublika ishchi guruhi ishlayapti. Ijtimoiy obyektlarga, maktab, bog'cha, sog'liqni saqlash tizimidagi binolarga qaratib kuz-qishga bog'liq bo'lgan masalalarni o'rganib chiqishyapti. Mana shu o'rganish natijasida shu kungacha 16 mingga yaqin muammo aniqlandi. Endi ularning hisob-kitobi bo'yicha bartaraf etish darajasi 95%dan yuqori. Biz 1-noyabr holatiga shahardagi 12 katta hisoblangan tashkilotlarda murojaatlar bilan ishlash tizimini o'rganib chiqdik. Hokimiyat tizimi, hokimiyat faoliyatiga bog'liq bo'lgan murojaatlar 20 mingdan oshiq. Shundan so'ng majburiy ijro byurosi Toshkent shahar boshqarmasi tomonidan O'zbekiston Respublikasi prezidentining 2020 yil 24 sentyabrdagi farmoni ijrosi yuzasidan 2023 yilning 9 oyida bajarilgan ishlar bo'yicha kiritgan hisoboti tinglandi. Xususan unda ishsiz, bandligi ta'minlanmagan aliment to'lovchilar ishga joylangani aytib o'tildi. 128 nafar holatda aliment to'lamaganlarga tegishli choralar ko'rilgani ma'lum qilindi. Biz 9 oy davomida o'tgan yani o'tgan yil qilingan son to'lovlarni 9 oy davomida to'liq bajarib bo'ldik. O'tgan yilning mos davrida 415 mingta hujjat to'lanmagan bo'lsa 297 mingtaga yoki 72%ga ko'p bo'ldi. Nasib qilsa rejamiz shundaki, shu yil yakuni bo'yicha to'lanmagan hujjatlarimiz o'tgan yilga nisbatan 2 barobar oshmoqchimiz. Davlat foydasiga undiruvlar 838 trillion so'mlik hujjatlarning 597 mingtasi yoki 4 trillion so'mligi tamomlanib, shundan 542 trillion so'mligi amalda undirilishi ta'minlandi. Vaqtida to'lamaydigan aliment to'lovchilarimiz ham mavjud. Shunday holatlar bo'yicha 1065 nafar aliment to'lovchini tegishli hujjatlar rasmiylashtirib sudga taqdim qilib, ularga nisbatan tegishli ma'muriy javobgarlik to'g'risida ta'minlandi. Kun tartibidagi keyingi masala Toshkent shahar maktabgacha va maktab ta'limi boshqarmasi va uning tasarrufidagi ta'lim tashkilotlari tomonidan amalga oshirilgan ishlar to'g'risida axboroti bo'ldi. Ma'lum qilinishicha 2030 yilgacha 200 ga yaqin mahallada maktabgacha ta'lim tashkiloti qurilishi rejalashtirilgan. Biz tashkilotlarni o'rganib chiqqanimizda 175 ta mahalla fuqarolar yig'inida maktabgacha ta'lim tashkilotlari yo'q. Demak, biz 2030 yilgacha reja qilib chiqdik. Demak, 77 ta qo'shimcha bino qurish kerak, 71 ta rekonstruksiya, renovatsiya qilish kerak. Shunda 2030 yilgacha qo'shimcha 51 ming o'rin yaratiladi va maktabgacha qamrov darajasi 103% ga yetadi.
Shuningdek, sessiyada Toshkent shahar madaniyat boshqarmasi, yoshlar ishlari agentligi Toshkent shahar boshqarmasi, hududiy elektr tarmoqlari aksiyadorlik jamiyati va Toshkent shahar mahalliy byudjetining 2023 yilgi qo'shimcha mablag'larini xarajatlarga yo'naltirish bo'yicha qilingan ishlar va rejalarga oid axborotlari tinglandi. Rustam Rustamov, Azraimboyev, poytaxt. Hisob kitoblarga ko'ra, dunyo bo'ylab bir kunda 3000 dan ortiq odam yo'l transport hodisasi qurboni bo'ladi. Shu bois yo'llarda harakat xavfsizligini ta'minlash bugun bir hudud emas, balki butun sayyoramizdagi global muammoga aylanmoqda. Respublikamiz yo'llarida ham inson hayoti va sog'lig'iga jiddiy xavf solayotgan hodisalar soni sezilarli ko'paygan. Ularning aksariyati tezlikni oshirish, harakat qoidalariga rioya qilmaslik, piyodalar o'tish joyining yetishmasligi oqibatida ro'y bermoqda. Poytaxtimizning Mirobod tumani temir yo'lchilar hamda Sarakol ko'chalari kesishmasida maxsus sug'mali piyodalar uchun svetofor qurilmasi o'rnatildi. Unda piyoda maxsus sug'mani bosgandan so'ng svetoforning yashil chirog'i yonadi va bemalol maxsus yo'lakdan yo'lning narigi tomoniga o'tish imkoniyati mavjud. Albatta, bu svetofor qurilmasi piyodalar bilan vujudga kelishi mumkin bo'lgan yo'l transport hodisalarining oldini olishga yordam beradi. Svetofor juda ham odamlarga qulaylik bo'ldi. Bu yerda yoshlar, maktabda qariyalar o'tiladi. O'tayotganda mana pishiqot znaklarimizdan ham goda shopirlarimiz bilmay to'xtamay o'tib ketishadi. Juda yaxshi bo'ldi svetofor qo'yishgani betga. Tumanning Mehrjon ko'chasidagi 65-chi maktab o'quvchilari shu vaqtga qadar yo'lni kesib o'tishda qiynalib kelishayotgan edi. Endi esa mazkur hududda ham maxsus tugmali svetofor qurilmasi o'rnatildi. O'quvchilar ertalab yo'l harakat qoidalariga rioya qilgan holda aynan yo'ldan o'tishadi. Va shu sababli aynan qulayligi shunda. Bundan tashqari esa o'quvchilarning xavfsizligi, yo'l harakat qoidalariga amal qilishi va haydovchilarga ham qaysidir ma'noda qulaylik. Bugungi kunda yo'l transport hodisalari aynan yo'lovchilar ishtirokida, ko'proq yo'lovchilar ishtirokida aynan statistika ko'rsatmoqda va buni ham oldini olishga aynan svetofor jonsiz predmet bo'lsa ham oldini olishga juda katta qo'l kelmoqda, ya'ni insonlarning xatti-harakatsiz. Farg'ona yo'li ko'chasida ham piyodalar uchun svetofor qurilmasi o'rnatilmoqda. Albatta, bu kabi olib borilgan tizimli ishlar yo'lovchilar uchun qulaylik yaratishi tabiiy. Xo'sh, poytaxtimiz ko'chalarida yil yakuniga qadar qancha svetofor o'rnatiladi? Piyodalar bilan bog'liq transport hodisalarini oldini olish maqsadida bütün poytaxt bo'ylab 250'te obyektda svetoforlar o'rnatish ishlari amalga oshirish jarayonlari boshlandi. Bugungi kunga kelib poytaxtimizda 124'te obyektda svetoforlar ishga tushirildi va bu jarayon davom qildirilmoqda. Birgina Mirobod tumanining o'zida 17'te obyektdan ayniqsa piyodalar serqatnov bo'lgan ko'chalarda 10'ta svetofor yoqib ishga tushirildi va piyodalarning xavfsizligi ta'minlandi. Hech kimga sir emaski, bugun shahar ko'chalarida haydovchilarning yo'l harakati xavfsizligi qoidalariga amal qilmagan holda avtotransport vositalarini boshqarayotgani aholini tashvishga solayotgan asosiy masalalardan biri. Navbatdagi manzilimiz Chilonzor tumani Kichik Halqa avtomobil yo'li ko'chasi bo'lib, bu yerda avtomobil haydovchilarining yo'lni narigi qismiga o'tayotgan piyodalarga yo'l bermaganlik holatiga guvoh bo'ldik. Garchi bu hududda maxsus yo'l belgisi o'rnatilgan bo'lsa-da, nazarimizda ularning bu xatti-harakatini yo'llarda harakatlanish madaniyati yetarli bo'lmaganligidan deya baholasak to'g'riroq bo'ladi. Haydovchimiz Chilonzor tumani Kichik Halqa yo'lidan harakatlanib kelib, tartibga solinmagan piyodalar yo'lkasidan o'tayotgan chap tomondagi piyodalarni o'tkazib yubordilar, lekin o'ng tomondan harakatlanib kelayotgan piyodalarni ko'rmasdanmi, e'tiborsizlikdanmi o'tkazmadilar. Shu asosda to'xtatdik. Ularga nisbatan ma'muriy tartibda bayonnoma rasmiylashtiramiz. Piyodalar harakatini ko'rib turibdi, yurishini yo'llardagi barcha transportlar to'xtatgan. Yo'l berishgan, afsuski ular yo'lning eng chekka qatorida kelib, katta tezlikda piyodaga salqoqli urib yuborishlariga. Hozir shu yerning o'zida piyoda bilan bog'liq og'ir oqibatli yo'l transport sodir bo'lishi mumkin edi. Yo'l harakat qoidalarining 19-chi bandini buzib qo'ydingiz aka. Ko'rdim endi, bir qat chiqib qoldi sirasi. Yo, chiqib qoldi emas, qarang. Piyoda 3 qatordan 3-chi qator sizning qatoringiz kelguncha u sirasi chiqib qoldi bo'lmaydi. Siz sekinroq kelishingiz kerak edi yo'lda. Qoidalarimizda 109-chi bandida belgilab berilgan haydovchilarimiz tartibga solinmagan piyodalar o'z joyiga yaqinlashayotganda ushbu joyda to'xtagan transport vositasini 110-chi bandida ushbu joyda to'xtagan transport vositasini yonidan oldidan piyoda yo'qligiga ishonch hosil qilish kerak. Aynan ushbu qoidani talabini bajarmadingiz.
Albatta o'tkazilayotgan profilaktik chora tadbirlardan ko'zlangan maqsad kimgadir jarima solib moddiy zarar yetkazish emas. Zero bu xatodan to'g'ri xulosa chiqarib, yo'l qoidalariga amal qilishni ta'minlashdir. Shahzod Sultonov, Avaz Xolmuminov, poytaxt. G'afur G'ulom tavalludining 120 yilligi munosabati bilan ijodkorning qaytadan nashr etilgan Shumbola kitobining taqdimoti bo'lib o'tdi. Adibning uy muzeyida tashkil etilgan kitob taqdimotiga yozuvchi va shoirlar, adabiyotshunoslar, talaba yoshlar, keng jamoatchilik vakillari taklif etildi. Dunyo adabiyotida shunday asarlar borki, yillar, davrlar o'tsa-da o'z ahamiyatini yo'qotmaydi. O'zbek adabiyotining yirik namoyandasi, O'zbekiston xalq shoiri G'ofur G'ulomning Shumbola asari ham ana shunday ijod namunalaridan. Qissadagi voqealar salkam bir asr avvalgi hayotni aks ettirgan bo'lsa-da, hali hanuz katta yoki kichik uchun sevimli. Shumbola qissasining yangi nashri taqdimotida so'zga chiqqanlar ham asarning bugungi kundagi o'rni va ahamiyati haqida gapirib, G'ofur G'ulomning serqirra ijodiga to'xtalib o'tishdi. Shuni alohida ta'kidlash kerakki, bu ulug' insonlarning tavallud kunlarini tantana qilish, ularning mana bunday kitoblarni qayta-qayta nashr qilish bu bizni millatimizning obro'si, millatimizning g'ururi. Demakki, bugun G'ofur G'ulomning Shumbola qissasi jahon miqyosida tan olingan ekan, o'zimizda ham qayta-qayta nashr qilingan ekan, bu bizning xalqimizning adabiyotga bo'lgan mehri va bizda shunday allomalar yetishib chiqqanligi va yetishib chiqishiga yana bir dalolatdir. Mana bugun shu kitobni taqdimoti bo'lyapti, Shumbolani nihoyatda bir chiroyli dizaynda, rasmlar bilan nashr qilgan, bu kitobni varaqlagan odam aytishi mumkinki, xuddi qissaning syujeti rasmlarda ham aks etganday. Ta'kidlanganidek, ushbu asar xalqimizning yurak-yuragidan joy olgani bejizga emas. Yozuvchi o'zi yashagan davr qiyofasini, turli xarakterdagi insonlar kechinmalarini, mahallalardagi hayot tarzini turfa hangomalar bilan tasvirlab bergan. Asarning yutug'i va tabiiyligi ham aynan shunda. Shumbola qissasining barcha davrlarning 100 ta eng buyuk bolalar kitoblari ro'yxatiga kiritilgani ham asarning qanchalik mahorat bilan yozilganidan darak beradi. Dadamlarning Shumbola kitoblari 36-yilda yozilgan. Azgina qoldi 100 yil bo'lishiga. O'ylanglar, bu kitobni qancha odam o'qigan, necha million odam o'qigan ekan buni. Men shu bugun juda ham xursandman. Chunki Angliyada bu kitobni 100 ta eng yaxshi kitoblar safiga qo'shishdi. Men bundan juda ham xursandman. Bolalar mana shuni yana o'qishadi. Umri boqiy bo'ladi bu kitobni. Demak, dadam hayotlar nafaqat bu Shumbola ayolga hamma she'rlari shunga guvohlik beradi. Tadbir so'ngida yangi nashrning yaratilish jarayoni haqida ma'lumot berildi. Yorqin ranglar, qiziqarli suratlar bilan boyitilgan asar eng jajji kitobxonlar uchun ham sevimli bo'lishi shubhasiz. Masuda Somiddinova, Aziz Rayimboyev, poytaxt. Joriy yilning aprel oyida respublikaning turizm salohiyatini jadal rivojlantirish hamda mahalliy va xorijiy turistlar sonini yanada oshirishga doir qo'shimcha chora-tadbirlar to'g'risidagi prezident qarori qabul qilingan edi. Mazkur qaror ijrosi doirasida Vazirlar Mahkamasi huzurida respublika ishchi guruhi tuzilib, ular poytaxtimizning turizm obyektlari, bozorlar, vokzal va avtoshoh bekatlarida sanitariya-gigiyena shoxobchalarining mavjudligi, umumiy foydalanishda bo'lgan joylarning tozaligi, sanitariya va shaharsozlik normalari talablarga muvofiqligini o'rganishmoqda. Temir yo'llar, xalqlar rishtalari o'zaro bordi-keldilarni bog'laydigan muhim transport tarmog'i hisoblanadi. Ayniqsa yurtimizga tashrif buyurgan har qanday xorijiy mehmon O'zbekiston temir yo'llari xizmatidan foydalanadi. Demak, temir yo'l vokzallaridagi barcha sharoitlar eng yuqori saviyada bo'lmog'i shart va lozimdir. Respublika ishchi guruhi ana shunda yuqori saviyada tashkil etilishi kerak bo'lgan sharoitlarni asl holati bilan yaqindan tanishish maqsadida Janubiy vokzalga bordi. Dastlab Janubiy vokzal atrofidagi vaziyat haqida. Mana bu savdo rastalari aslida Toshkent va shahrimiz mehmonlariga sifatli xizmat ko'rsatish maqsadida tashkil etilgan. Lekin bu yerda xaridorlarga taklif etilayotgan oziq-ovqat mahsulotlari sanitar talablarga mutlaqo javob bermaydigan holatda xo'jasizlarcha savdoga qo'yilgan. Butka ko'rinishidagi kichik xonaga joylashib olgan tadbirkor na o'zi ishlashiga, na mijoz xavfsiz tamaddi qilishiga sharoit yaratgan. Ko'ryapsiz poldi qanaqaligini, o'sha yog'ochdan qilingan oralari teshik, u yerda suvarak ham chiqib kelishi mumkin, sichqon ham kelishi mumkin, boshqa hasharotlar ham bo'lishi mumkin. Buni albatta insonlar iste'mol uchun olib, o'sha foydalanishadigan
mahsulot hisoblanadi. Mana bu joylarga ham shu tamaddilar qo'yiladi, mana yog'ni qarang. Yo'q, yo'q, qo'ying. Yillar davomida mana artilmagan, yog'ni qarang. Kirni qarang bu yerda, mana ko'ryapsiz. Mana hozir ko'rib turibsiz, mana xamir mahsulotlari mana tayyorlab qo'yibdi, lekin bu hozir iste'molga yaroqli deb ayta olmayman. Un mahsuloti mana saqlanyapti. Ana endi chelaydi ichini qarang qanaqa ahvolda. Yillar davomida bu yuvilmagan. Yillar davomida bu hech bo'lmasa mana xamirlar qatqanoq bo'lib ketgan bu joyda. Chiqindi qutisi, buni og'zi bek bo'lishi kerak. Yo, og'zi bek. Xuddi mana shunaqa bek bo'lish kerak. Lekin mana ko'ryapsiz, mana o'sha xaltani qo'yib qo'ygan, lekin og'zi bek emas. Maxsus komissiya savdo rastalarining orqa tomoniga o'tdi. E'tibor bering, chiqindilar o'z vaqtida olib chiqib ketilmasligi oqibatida do'konlarning tagiga shunchaki uloqtirib tashlangan. Agar sanitariya nazoratini o'tkazish uchun ham boradigan bo'lsangiz, hamma joyda tadbirkorlar. Tadbirkorlar qarshilik qiladi birinchidan. Biza uni sanitariya xulosasini berish uchun u joyga через амбусун orqali ruxsatnoma olib keyin kiriladi. Shuning uchun tadbirkorlarga kirib turib hech qanaqa biza ma'lumot bera olmaymiz. O'zimizdan o'zimiz kira olmaymiz. O'sha hududga qarashli inspektorlar ichki ishlar tomonidan inspektorlar bilan mana hozir bizaga Milliy gvardiyani biriktirib qo'yishdi. Nimagaki bizaga hozir Milliy gvardiya mana qo'riqlashdan berdiki, shular bilan birgalikda tadbir o'tkazib, tekshiruv qilmasa hech qanaqa bizga tomonidan tekshiruv yo'l qo'yilmayapti. Yana bir gap, temir yo'l vokzalidan chiqqan aksariyat yo'lovchilar jamoat transportida harakatlanishni ma'qul ko'radi. Janubiy vokzalning oldida esa kattagina avtoshoh bekat mavjudligini barchamiz yaxshi bilamiz. Lekin bekatdagi o'rindiqlar allaqachon abgor holatga kelib bo'lgan. Ko'ryapsiz, yaqin o'rtada tozalanmagan bu joylar. Lekin talab bor, odamlar o'tiribdi, foydalanyapti. Mana unisi ham xuddi shunday holatda. Shundan so'ng maxsus komissiya Toshkent Janubiy temir yo'l vokzalining ichki qismini ko'zdan kechirib, bu yerdagi sharoitlar bilan yaqindan tanishdi. Respublika ishchi guruhi o'rganishlarini davom ettirmoqda va bu haqida dasturlarimizning navbatdagi sonlarida xabar berib boramiz. Sardor Mirfuzalov, Bobur Dadaboyev, Poytaxt. Davom etamiz. 2023-yil yanvar-oktyabr oylarida O'zmet kombinat aksiyadorlik jamiyati tomonidan jami 89 million 986 ming dollarlik mahsulotlar eksport amalga oshirildi va yillik reja ko'rsatkichi 125% bajarildi. Jumladan, jami 69 million 642 ming dollarlik 95 758 tonna qora metal prokati mahsulotlari Tojikiston, Qirg'iziston va Yevropa davlatlariga eksport qilindi. Jami 19 million 3 ming dollarlik 2185 tonna mis va latun mahsulotlari Rossiya, Belorussiya, Qirg'iziston, Ozarbayjon, Tojikiston hamda Turkiya davlatlariga eksport qilindi. Jami 1 million 341 ming dollarlik issiqlik o'tkazmas materiallar mahsulotlari va xalq iste'mol mollari Tojikiston, Qirg'iziston, Qozog'iston, Turkmaniston, Moldova, Ozarbayjon, Rossiya, Latviya, Bulgariya, Germaniya va Chexiya davlatlariga eksport qilindi. Kombinat o'zining eksport geografiyasini kengaytirib bormoqda. Xususan, 2023-yil yanvar-oktyabr oylarida kombinat tomonidan yangi 6 ta bozor o'zlashtirildi. Jumladan, qora metal prokati bo'yicha Qirg'iziston Respublikasi, issiqlik o'tkazmas mahsulotlar bo'yicha Tojikiston Respublikasi, sirlangan po'lat idishlar bo'yicha Chexiya, Bulgariya, Rossiya va Germaniya davlatlariga mahsulotlarimiz kirib bordi. Bugungi kunda kombinat o'z mahsulotlari bilan xalqaro ko'rgazmalarda ham ishtirok etib kelmoqda. Xususan, Chexiya va Rossiya davlatlarida bo'lib o'tgan ko'rgazmalar doirasida turli kompaniyalar bilan o'zaro hamkorlik shartnomalari tuzildi. Afg'onistonda bo'lib o'tgan ko'rgazmada esa metal prokati yetkazib berish bo'yicha memorandum imzolandi. Yurtimizda tibbiyotni rivojlantirish uchun katta sa'y-harakatlar olib borilmoqda. Tibbiyot muassasalaridagi shart-sharoitlarni yaxshilash, tibbiy texnik imkoniyatlarni oshirish choralari ko'rilyapti. Bu o'zgarishlar ayniqsa poytaxtimizdagi markaziy va oilaviy poliklinikalarda ham yaqqol ko'zga tashlanmoqda. Misol uchun Yunusobod tumanidagi 54-chi oilaviy poliklinikaga keltirilgan skrining uskunalari va mobil qurilmalar xotin-qizlardagi onkologik kasalliklarni erta bosqichlarda aniqlash hamda oldini olishda xizmat qiladi.
Bugungi kunda xotin-qizlar orasida onkologik kasalliklar ko'plab uchramoqda. Ulardagi kamqonlikni aniqlash ko'krak bezi saratoni, bachadon bo'yni saratoni kasalliklarining oldini olish uchun tegishli tekshiruvlar o'tkazilmoqda. Ayni paytda poytaxtimizning Yunusobod tumanidagi 54-chi oilaviy poliklinikada bu kasalliklarni aniqlashga qaratilgan skrining apparatlari yetarli. Bundan tashqari 7 noyabr kuni mobil mammografiya qurilmasi keltirilib, rejali tekshiruvlar olib borilmoqda. Bu yerda kuniga 30 ortiq tuman xotin-qizlari tekshiruvdan o'tkazilyapti. 7 noyabrdan boshlab shu sayyor mammograf Yunusobod tumanining 45-65 yoshli ayollari uchun 54-chi oilaviy poliklinika hududida joylashgan sayyor mammograf tekshiruvi o'rnatilgan. Shu sayyor mammograf tekshiruvi bepul amalga oshirilyapti. 54-chi son oilaviy poliklinika kesimida gapiriladigan bo'lsa, ko'krak bezi saratonining oldini olish uchun 45-65 yoshli ayollarim 4824 ta bo'lib, har bitta ayol 2 yilda bir marta bu skriningdan tekshiruvlarni o'tishi shart. Shuning uchun 2023 yilga 2412 ta ayolni reja asosida olganmiz. Hozirgi kunda 2021 ta ayolimiz shu tekshiruvdan o'tdi. Bu tekshiruvlar natijasida 8 ta kasallik aniqlangan bo'lib, shahar onkologiyasiga yo'llanma berildi. Tekin davolash kurslarini olib bormoqda. So'nggi vaqtlarda ayollarda uchrayotgan yana bir kasallik bu bachadon bo'yni saratonidir. Yunusobod tumani ayollari orasida bu boradagi profilaktik tadbirlar ham o'tkazilmoqda. Bachadon bo'yi skriningi bo'yicha 14-chi oilaviy poliklinika miqyosida 1955 ta ayol rejaga olingan 2023 yil uchun bachadon bo'yi saratonni erta aniqlashdi. 3 yilda bir marta tekshiruv usullari olib boriladi. Bu bo'yicha 7 ta kasallik aniqlangan bo'lib, selektiv skriningga o'tmadi. Ya'ni bu degani kasallik aniqlanmadi, lekin rak oldi kasalligi etib qaraladi, o'z vaqtida aniqlanib, ayol sog'lomlashtirilib, oilasiga qaytdi. Qanaqa kasallik bo'lishidan qat'i nazar, boshlang'ich bosqichlarda aniqlansa, bu albatta 90-95% davolash imkoniyatini beradi. Agar ayollar bir yilda bir marta profilaktik ko'riklardan o'tib tursa, bu ulardagi kasalliklarni erta bosqichlarda aniqlab, davolashga imkon beradi, deydi shifokorlar. Aslida birlamchi tibbiyot muassasalarining maqsadi ham shu. Ayollar esa bor yo'g'i bu jarayonlarda o'z salomatliklariga befarq bo'lmasliklari talab etiladi. Mahfuza Muxtorova, Bobur Dadaboyev, poytaxt. Poytaxtimizda qilichbozlik bo'yicha yoshlar va o'smirlar o'rtasidagi O'zbekiston kubogi davom etmoqda. Shu kunlarda poytaxtimiz qilichbozlik bo'yicha o'smirlar va yoshlar o'rtasidagi O'zbekiston kubogi bahslariga mezbonlik qilmoqda. Bellashuvlarda barcha viloyatlardan saralangan ishtirokchilar qilichbozlikning 4 ta yo'nalishda g'oliblik uchun bahs yuritmoqda. Bahslarning navbatdagi kunida ishtirokchilar rapida yo'nalishda o'z imkoniyatlarini sinab ko'rishdi. Jamoaviy bahslar yakuniga ko'ra andijonlik sportchilar shohsupaning eng yuqori pog'onasidan joy oldi. Navoiy terma jamoasi a'zolari 2-chi o'rinni qo'lga kiritgan bo'lsa, kuchli uchlikka Toshkent shahri terma jamoasi a'zolari yakun yasadi. Eslatib o'tamiz, bugun ishtirokchilar yakkalik bellashuvlarida o'z imkoniyatlarini sinab ko'rishadi. Musobaqa g'oliblari Jahon Kubogi bahslarida yurtimiz sharafini himoya qilishadi. Dasturimiz so'ngida yana bir xabar. Bir necha daqiqalardan so'ng telekanalimiz orqali ochiq muloqot ko'rsatuvi efirga chiqadi. Unda Hudud Gaz poytaxt gaz ta'minoti filiali mas'ullari ishtirok etadi. Ko'rsatuvda kuz-qish mavsumiga tayyorgarlik ishlari, aqlli gaz hisoblagichlarini o'rnatish, tizimda qarzdorlik bilan bog'liq muammolar va boshqa masalalar haqida so'z boradi. Agar sizda taklif va mulohazalar yoki murojaatlar bo'lsa, jonli efir baytida 71 kodi bilan 214-1697 va 214-1698 telefon raqamlari orqali bog'lanishingiz hamda mas'ullarga o'z murojaatlaringizni yo'llashingiz mumkin. 2024 yildan kuz-qish mavsumida Toshkent shahrining iqtisodiy tarmoqlari va ijtimoiy soha obyektlarida tabiiy gazni barqaror ishlashini ta'minlash bo'yicha kompleks chora-tadbir rejasi ishlab chiqildi. Ushbu reja chora-tadbir rejasiga muvofiq 1608 km. Shu o'rinda poytaxt informatsion dasturiga yakun yasaymiz. Dam olish kunlaringiz maroqli o'tsin. Yana efirda ko'rishguncha xayr, salomat bo'ling.